Joriy yilning 27-oktyabr sanasida Toshkent shahri Bektemir tumani Musofo mahallasi aholisi toza ichimlik suvi yo'qligi sababli murojaat qilgan edi. Uzoq yillar o'z yechimini topmagan muammo manzilga millar kelib ketgandan so'ng qisqa fursatlarda hal etildi. Mahallaga suv keldi. Orzulari amalga oshgan mahalla ahli quvonchini yashira olmadilar. Kelin bo'lganimga 34 yil, 35 yil bo'ldi. Shunda bir yil bo'lmagan, mana xudo Allohga shukr. Mana bu yil keldi suvimiz. Suvsiz paytlar juda ham qiyin bo'lgan. Shunaqa qiyinchiliklardan xudo xolasa o'tdik deb o'ylayman. Hokimiyatimizdagilarga rahmat. Mana shu ishlarni olib borgan ishchilarga katta minnatdorchiligimiz bildiramiz. Shirin suvlar ichib o'tiribmiz. Prezidentimizga, sizlarga, mana kattalarga hammasiga rahmat. Prezidentimizni ham tani joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Rahmat aytamiz chin dildan. Xotirakan rahmat. Allohim hamisha tani joningizni sog' qilib, umringizni uzoq bo'lsin. Alloh aytsin. Bularning barchasi yurtimizda aholini aynan toza ichimlik suvi bilan ta'minlash borasida olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar samarasidir. Biz 2022 yilda qilingan ishlar sarhisobi va kelgusi yildagi rejalar haqida bilish maqsadida mutasaddilarga yuzlandik. Joriy yilda 3.5 trillion byudjet mablag'lari, 240 million dollardan ortiq xorijiy moliya institutining kredit mablag'larini hisobidan qurilish montaj ishlari amalga oshirildi. 969 ta obyektlarda ichimlik suvi va oqova suv xizmatlari bo'yicha qurilish obyektlari amalga oshirildi. 2026 yilga qadar respublika aholisini ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasini 90% ga yetkazish rejasini o'z oldimizga maqsad sifatida qo'yganmiz. Bosqichma-bosqich mana shu ko'rsatkichlarga erishamiz. Guvohi bo'lganingizdek, toza ichimlik suvi kelganligi uchun Musofo mahallasi aholisi o'ta mamnun. Millar shu kabi muammolarni o'rganishda davom etadi.